Hamid aka, uzoqqa bormay darhol shu yerga to'xtadik. Sababi nima? Bu yerdagi qishloqning dehqonlari o'ziga xos. Masalan, mana So'filar qishlog'iga keldik. Bu yerda dehqonchilik haddisini olgan kishilar yashaydi. Sababiki, mana limonchilik mana shu yerda taraqqiy topgan. Buxoro limonchilik maktabi ham shu yerda Mohinso opa. Men ko'p marotaba ko'rsatuv qilganman. Qahramonim Nusratjon Saidov shu yerda istiqomat qiladi. Sababiki Istiqomat qiladimi yoki faoliyat yuritadimi? ham istiqomat qiladi, ham shu yerning o'zida faoliyat yuritadi. Uni hamsoyalari, qo'shnilarini so'ramaysizmi? Sababiki ular pomidor yetishtirishadi. Limonchilikni ham sir-sinoatlarini juda yaxshi bilishadi. Hamid aka, oho, qarang, Peshku limonchilik maktabi deb yozib ham qo'yishibdi darvozalarning ustiga. Darhaqiqat, keling, yaxshisi sizni o'sha Nusratjon Saidov bilan bir tanishtiray. Voy. Nusrat aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nusrat aka, tanishganimizdan xursandmiz. Endi bu yog'ini davom ettirasiz, meni tadbirim bor edi. Shoshib turgandim. Ha, viloyatda tadbir bor, yoritish kerak. Muxbirlar albatta shoshib yuradilar. Men sizni tushunaman. Bo'lmasa ko'rishamiz. Shunday qilib, bir mikrofon ikki boshlovchi o'rtasida talash bo'lmasin debmi yoki yangi mavzu uchun ilhom keldimi, Hamid aka darvoza oldidan ortga qaytdi. Biz esa limon yetishtirishga usta tadbirkor Nusrat aka bilan ichkariladik. Hovli sahni qarang, issiqxona. Tom ustida yangi plyonka o'rayotgan ishchilarga duch keldik. Mana oddiygina mana shu limonchilik maktabini tashkil qildim. Bu mana shu respublikada hozircha yagona maktab hisoblanadi. Limonchilik maktabi. Qoyil qolyapman. Mana shu bir qishloqda limonchilik maktabini borligiga. Agrar universitetida faqatgina to'garaklar bor ekan. Buni ham o'rganib chiqdik. Ayni paytda hozir biz mana shu O'zbekiston limon yetishtiruvchilar va eksport qiluvchilar uyushmasini Buxoro viloyat rahbar bo'lib hisoblanaman. Viloyatimizga kelgan mehmonlar, ancha-muncha odam har kun xonadonimizda Menga o'xshab. Ha. To'g'risini aytganda, ba'zida quruq choy ham yetmay qoladi ochig'i. Nusrat fermerni gapga solishga solib qo'ydi-ku, ammo bizni e'tiborimizni tortayotgan mana bu bo'yni uzun tuyaqushlar bo'ldi. Hali bir yoshga yetmagan bu jonivorlarga tikilib qolganimizni sezgan limonchi ukamiz mavzuni shu tomonga bursa bo'ladimi? Katta o'g'limiz qurilish institutida o'qiydi, arxitekturada. Shu bilan birgalikda u gulchilikni tashkil qiladi, mana bu dekorativ gullarni. Shu bilan birgalikda bir vaqtni o'zida ishlaydi ham. Qarang. Darsdan bo'sh vaqtlarida. Endi bu nima deydi? Ot izini toy bosadi degandek, bu bilan bir tomondan faxrlanaman-da. Mana shu bolalarning qiziqishi bu. To'g'risini aytsam, mana tomorqangizga qarab, hovlingizni ko'rib, bir chekkasida mana shu tuyaqushlarga razm solib, oyoq bosishga joy qolmabdi-yu, Nusrat aka degim kelyapti-da. Har bir qarchidan shunaqa mohirlik bilan foydalanasizmi? Endi bu yerlar, bu zamonlar tabarruk zamonlarda. Chunki bu yurtda, ayniqsa shu qishloqda bobomiz Ibn Sino tug'ilganlar. Bilasizmi, Ibn Sino 1000 yillar oldin aytganlarki, limon yurakka eng yaxshi dori vositasi deb. Qarang, 1000 yildan keyin mana bugun biz shu ishda davom ettiramiz. Balkim bu bizga o'sha nima deydi, bir bobo meros kasb bo'lib qolgandir. Nusrat aka, u yoqdan gapirsam ham, bu yoqdan gapirsam ham gapni nuqul limonchilik bilan bog'layapsiz-da. Yuring endi bir limon zoringizni ko'rsating. Bizga ham maktabimizdan bir ta'lim bering. Mana Mohinso opa, mana kelingdasiz, bu limonning ostiga o'tirib bir tomosha qiling, bu jannatga o'xshaydi-da bu limon zorlarimiz. Buni qarang mana. Haqiqatan ham. Ko'pchilik aytadi, bu limonga qizil kraskaga bo'yab qo'yganmi? Bu yoqqa. Nimaga limoni qizil? Men o'shalarga aytkim keladi-da, bu mehnatimizning samarasi. Nima uchun qizil? Sababi bor opajon, bunga masalan o'sha nima deydi, kimyoviy o'g'itlarni me'yorida berish kerak. Agar oddiygina sira agar selitlarni ko'p beradigan bo'lsangiz, mana bu qizil rang yo'qoladi. Yana bir mulohaza borda, mandarin bilan chatishtirilganmi deb o'ylaysizda. Pishiqligingizga qoyil qoldim. Haqiqatan ichkarida apelsin, mandarin mevalari bor. O'sha ilmiy maqolalarda yozilishicha, har 100 tup limonga 6 tup boshqa meva turlarini kiritish kerak.
Mana opajon e'tibor beradigan bo'lsangiz, bular tarvuz somon, uzun emasda. Mana chet ellardan keladigan limonlarimiz uzun bo'ladi, qovunga o'xshab ketadi. Bular tarvuzga o'xshaydi. Buni sababi haqiqatan to'g'ri topdingiz. Biz shu limonzorlarimizga apelsin, mandarin va o'sha gibrid yubilini navlarini orasida ekkanmiz. Endi bizni ko'rsatuvimiz qishloq hayoti. Aynan limonchilikka qanday qiziqib qolganingiz meni qiziqtiradi-da. Qiziq opajon, bozordan bor yo'g'i avgust oyida bir tup limon ko'chati olganman. Buni qarang-da. Shuni olib kelib ekkanman, sentyabr oyida rivojlanmay, oktyabr oyida rivojlanib ketgan. Oradan 3-4 yil o'tib bu meva ko'rgunicha e'tibor bermaganmiz, oddiy ekin turi deganmiz. Keyin bir kun hosilga kirib 100 kilo, 120 kilo bergandan keyin uni bir tup limonni daromadini ko'rganimizdan keyin birdan mehrimiz oshib qoldi to'g'risi. Bunga qancha yil bo'ldi? Bunga kamida hozir 20 yildan oshib qoldi opajon. Mana endi erkaklar mayli keladi, ketadi. Ba'zi bir mahalla, masalan, o'sha mahalla faollari ayollar keladi-da. Ular kelinlar uyda bo'sh o'tirganini aytadi. Masalan, uyimda 3 ta kelinim bekor o'tiribdi, 2 ta kelinim bekor o'tiribdi. Shuni qilsam bo'lmaydimi deydi. Ishonsangiz, mana shu kechqurun Olot tumanidan keldim. Olot tumaniga borib, 1000 tup limon ko'chatini shaxsan tarqatib, o'zimiz xonadonlarga o'rnatib, o'zimiz seminarlar o'tkazib keldik-da. Ana men fermer bo'lib turib, qo'shni fermerga maslahat berib, yerini ko'rib, 1 gektar yer belgilab keldik. Bu ham qo'shimcha daromadmi, Nusrat aka? Bu qo'shimcha daromad. Endi faraz qiling. Masalan, men limondan daromad qilib tursam, masalan, 1000 ta ko'chatim kamida 15-20 million daromad bo'ladi. Ko'chatchilik bilan ham shug'ullanasiz? Opam, ko'chatchilik bilan ham shug'ullanamiz. Endi bitta gapda qarab turish kerak emas. Bu zamon bizni kechirmaydi. Sababi bor-da, bularni qilishimga sabab, bularni o'rganishim, intilishim sabablari bor-da. Men juda ko'p chet ellarda bo'lganman. Mana Ukrainada 2 marta o'qib kelganman, Turkiyada bo'lganman. Shu issiqxona yo'nalishida. Hatto o'sha Quddusdagi xalqaro qishloq xo'jaligi institutida ham borib, malaka oshirib kelganman. Mana ko'rib turibsiz, hozir mana qish chillasi bo'lishiga qaramay tubida turibdi. Ishonsangiz, mana shu tub palagimiz oldingi yil 100-120 kilo beradi o'rtacha. Bitta tub. Lekin men mutaxassislardan eshitgandim, 50 kilogacha beradi, deyapsiz-ki, 100 kilo berar ekan. Endi bu ja rekord natija emas. Asli bu agrotexnikani hisoblaganda 200 kilo o'rtacha berish kerak. 180-200 kilo tubida. Jahon andozasi. Shunda berish kerak. Endi 100 kiloga yetibdi, bu yog'i ham bo'lar. Xudo xolasa bizda shunaqa niyatlarimiz bor-da, opa. Mana men shuni ko'pchilikka aytaman, o'sha Isroil davlatida o'qiganman dedim-ku, ular o'qitganda ishni boshini emas, oxirini o'rgatadi. Mahsulotni ishlab chiqarish emas, mahsulotni sotishdan boshlashimiz kerak. Demak, biz limonni sotib bilamizmi? Ekishimiz kerak. Masalan, kartoshka yoki piyoz eksport qila olmaymizmi? Me'yorda ekishimiz kerak. Keyin yana bir gap bor-da, mana quyoshga to'ygan mahsulot, bunaqa mahsulot dunyoda kamda. Mana chet elga chiqib ko'rsangiz bilasiz-da. Mana to'g'ri mazasini bilasiz, ta'mini bilasiz. Hatto biz limonlarni po'chog'i bilan yeydi-da. Siz bir savol bermadingiz, sizdan kutuvdim, nimaga limon ekkansiz degan. Limon mana hozir issiqlik yo'q, gaz yo'q misol. Shu holatida yetishtirish texnologiyasini biz ishlab chiqqanmiz. Nomigagina 3 qat plyonka qilamiz, mana daromad topib turibmiz. Suhbatdoshing so'zamol bo'lsa, aslo guring sovmaydi deganlari rost ekan. Limonchilik haqida ancha narsani bilib oldik. Shu top Nusratjonni chaqirib qolishdi. Nusrat aka, bizga limonlarni ko'rsatayotib, mijozlar, ya'ni ko'chatlarga mijozlar kelgani uchun darhol o'sha yoqqa ravona bo'ldilar. Albatta daromad ketidan quvgan tadbirkor yutqizmaydi. Biz ularni tushundik. Endi mijozlar bilan suhbatlashamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Mana Bobkent tumanidan do'stlarimiz keldilar. Limon ko'chatini olishga. Men shularni yo'l ko'rsatib olib keldim. Siz yo'l ko'rsatdingiz. Siz ham shu qishloqlikmisiz? Men shu qo'shni qishloqdanman. Qo'shni qishloqdan. Endi qarayapman, shu qishloqni hamma yog'ida issiqxonada ekan. Bor, hamma joyda hozir issiqxona. Mana shu Avdeni qishlog'i, Xo'japon qishlog'i, ana yoqda Choravod, Bolin qishloqlari hamma aholimizga ana shu limonxonalar bor xonadonlarida. Mana limon maktabini ochgan Nusratjon ukamiz mana shuni o'rganish uchun kelib ketuvdilar do'stimiz Rahmatullojon. Mana hozir yana 3 ta 4 ta og'aynilarni olib kelganlar, limon ko'chatlarini olib, bu kishi o'rgangan tajribalaridan ularga ham ko'rsatib etib qurib bermoqchilar. Mana limonni xaridori Sobir aka deyishyapti-da. Bizga ham shunaqa bir ishtiyoq o'rgandiki, uyimizga bir oilaviy issiqxona qilish. Shu uchun issiqxonani taxlab, Nusratjonning yonlariga keldik, biz ko'chat olib ketamiz dedi. Lekin daromad yaxshi bo'lishi kerak. Yaxshi bo'lishi. O'ziz qancha daromad? Yo'q, endi. Qancha yer tayyorladingiz? Bizdagi oilaviy ozgina, kichkinagina.
lekin man hozir bitta haqiqatni bildimda, shu Nusrat aka bilan gaplashganimdan keyin agar tadbirkor bo'laman desang, sen oldin daromadni o'yla, qayga sotishni o'yla, ekishdan oldin deb menga maslahat berdilar. To'g'ri. Mana shu joyda Nusrat aka siz bilan shu yerda xayr xushlashmaymiz, yana ko'rishamiz deymiz, boshqa qishloqqa yo'l olamiz endi. Sog' bo'linglar, akalar, sog'